o'n besh yulga qamataman dedi hayronman bularga bularni gapi o'tadimi o'tmaydimi kimni aldaydi hayronman bu militsiya xodimlari xalqni aldab kelaveraman militsiyaga xalq ishonmay qo'ydi prokuraturaga ham ishonmayd hokimiyatga ishonmay qo'ydi bular hammasi aldayapti qirq pichoq bi qoldi endi toonda shu boshqa shu narsa qolmadi shekilli bekordan bekorga odamlar o'ziga o'tib qo'ymaydi ekan bekordan bekor bularga tazjik to'yganda o o't qo'yarkan bin o'ldiramiz bu militsiya xodimlaria jinoyat yo'q hama yoq bizni chekdik deb ketaveradi mana shuning uchun bu militsiya xodimlari jinoyatni oldini oladimi bular <laughs> yok jinoyatni bo'lgandan keyin kelib turib bularkey manaqa jinoyatbo'ldi e'lon qiladimi bularni vazifasi nimadan iborat bular <laughs> jinoyatni oldini oladimi olmaydimi mana paxtabod tumanida yozib qo'yibdi bir joyda jinoyat jazosiz qolmaydi deb yozib qo'yibdi lekin bu yerda kaltak yegan jazosiz qolmaydi deb o'zgartirsa bo'lmaydimi qari odam kaltak yesa ogohtirisolsa jinoyatchilar ohlanib ketsa jiyani bilan ukasi kirib turib <cin> ayovsiz kaltaklab <can't> turib jazo olmadi m to'pon ham bo'lyapti men kaltaklayman men jabrlanaman lekin men janjalkash oila bo'lib men <existence> aybdor bo'laveraman assalomu alaykum hurmatli do'stlar sizlar bilan man shuhrat esanov hurmatli do'stlar bugun mana andijon viloyati paxtabod tumanidamiz shovriq mfsi baraka E, ko'chasidamiz e, Mutalib tog'ani murojaatiga asosan kelib o'rgangan paytimiz e, advokatlari bila bilan gaplashdik yuristlar bilan gaplashdik aytishlari bo'yicha e, sudda qo'llab quvvatlagan prokurorlar endi bizga nisbatan 1 e, yil 2 oydan keyin e, protest bildirishdi qisqacha e, mazmuni shundan iboratki e, aka ukalarning o'rtasida e, yer mojarosi ikkita choli e, kampirlarni gapi bo'yicha jiyani bilan ukasi kirib turib e, ayovsiz kaltaklab turib jazo olmadi degan vajlarni bizga yetkazdi shu masala bo'yicha mutasaddi tashkilotlardan shu masala bo'yicha mutasaddi organlardan iltimos qilib qolamiz bu masala bo'yicha o'zini huquqiy bahosini yaxshiroq berishlarini so'rab qolamiz muhat prezident shavkat mirziyoyev men sizga murojaat qilmoqchiman men nihoyatda hozirgi kunda to'yib ketdim meni yerlarimni talon taroj qilib mana shu prokuratura tomonidan tuman prokurorasi qanatov bahramjon tomonidan talon taroj qilyapti ukam bilan til biriktirib menga nisbatan shunaqa

kelgan bo'lishiga qaramasdan bular misol uchun ho'p mayli marhum odami nomiga egalik h tiklabdi men yigirma oltinchi uyda yashasam otamga yigirma beshinchi uyga egalik hui chiqargan bo'lsa nima uchun bu yigirma oltinchi uyni bu kadastr xodimlari bilan o'sha birlashtirib men alohida bo'lgan uyimni qo'shib devorlarni bo'shib turib kadastr xodimlari va tuman prokuraturalari nimalari xodimlari shuni hokimni vakillari shu yerimni talon taroj qilib qo'shib bitta katta hujjat qilib chiqaryapti shunisiga men ha, hayronman undan keyin misol uchun yigirma to'rtinchi uyga va yigirma beshinchi uyga sudni qarori bilan hokimni qarori bilan chiqaryapti egalik huquqini lekin yigirma oltinchi uy qo'shib ketyapti ma tuman prokuroriga necha marta murojaat qilgan bo'lsam tuman prokurori ikki ming yigirma birinchi yilda yigirma beshinchi avgustda viloyat ma'muriy tuman viloyat ma'muriy sudiga protes berib bir yil uch oy o'tgandan keyin haligi noto'g'ri sudni qarorini noto'g'ri chiqarib menga protes berib turib hozirgi kunda misol uchun o'sha yerimni olib qo'ydi va menga hozir nima qolgani yo'q hozir ukam o'zboshimchalik bilan qonun asoslalanmagan holatda kadastr hujjati yo'q holatda soxta hujjat tayyorlab turib imorat solib shu qurilish qilib bormoqda bir necha marta tuman prokuroriga bordim o'zim shaxsan qanasga uyingizga borib hal qilib beraman debdi deb aytyapti lekin kelmayapti tuman hokimiga yangi hokimga murojaat qilib ular ham keli hal qilamiz prokuror bilan deb ular ham kelmayapti hozirgi kunda men qiyin holatda o'tiribman man uy joylarni hammasini tortib olib qo'ygan butun mulklarim shu nosoxta hujjat taylab shuni orqasidan men hozirgi holatda moddiy tomondan hamma tomondan men qiynalib qoldim shuning uchun men sizdan adolat tilayman adolat so'rayman o'rtoq shavkat mirziyoyev qachongacha bular bizni qiynaydi nimaki yosh hokimlar yosh prokuror rahbarlari katta odamlarni hurmat qilmaydi qari odamni odam sifatida ko'rmaydi inson qadri qimmati bormi yo'qmi soqolimiz oq holatda bo'lsa ham nimauchun katta odamni hurmat qilmaydi nima chun faqat biz noto'g'ri gapiramizmi nima bular xalqni aldaydi nimachu xalqni everi qachongacha xalqni eadi buar viloyat ichki ishlar militsiya xodimlari kelyapti meni uyimda to'polon bo'lyapti men kattayiyman men jabrlanaman lekin men janjalkash oyla bo'lib men aybdor bo'laveraman mana e, paxtabod tumani ichki ishlarga ikki marta murojaat qildim birinchi marta kalta yeganimga murojaat qilganim uchun menga ogohlantirish beryapti qari odam kalta esa ogohlantirish olsa jinoyatchilar ohlanib ketsa ikkinchi marta kaltak yeganimda esa menga 245 yuz ming jarima to'latyapti ha bu ariza yozsangiz shikoyat qilsangiz militsiyaga ha bular chora ko'rish o'rniga izilganni izib yana qiynab tepalab tashlaydimi ikki yuz qirq besh ming jarima to'lymanmi 'zi ikkiyuz eliming pensiya olsam ham uyimni kalta yesam nima bular tekshirmaydi nima uchun bularga qonun yo'q nima uchun mansabdor shaxslar xohlaganini qilaveradi adolat qaror topsin oxirgi choram shu qoldi endi qir pichoq bo'lishim qoldi endi chamomda shu boshqa shu narsa qolmadi shekilli bekordan bekorga b odamlar o'ziga o't qo'ymaydi ekan bekordan bekor bularga taziq to'yganda o'ziga o't qo'yar ekan men qara odam o'zimga o't qo'ymaymanu lekin bu holatimiz yaxshi emas oxiri hu bir birimiz chiqib bir birini o'ldiramiz bu militsiya xodimlarisa jinoyat yo'q hamma yoq bizni chekdik deb ketaveradi mana shuning uchun bu militsiya xodimlari jinoyatni oldini oladimi bular yo jinoyatni bo'lgandan keyin kelib turib bularke manaqa jinoyat bo'ldi e'lon qiladimi bularni vazifasi nimadan iborat bular jinoyatni oldini oladimi olmaydimi mana paxtabod tumanida yozib qo'yibdi bir joyda jinoyat jazosiz qolmaydi deb yozib qo'yibdi lekin bu yerda kaltak yegan jazosi qolmaydi deb o'zgartirsa bo'lmaydimi men kaltak yeyversam jazolanvrsa bu nima degan gap u militsiyalar qayerga qaraydi polat bobojonov qayerga qarayapti bilmayman bu paxtabod tuman militsiyasi umuman to'g'ri noto'g'ri ishlaydi hech asosli qonun bo'yicha ishlamaydi shuning uchun bularga chora ko'rishn so'rayman buni chekhardigan tashkilot bormi yo'qmi men bilmay qoldim endi shu xorazm qoldi xolos bir 15 besh kun burun tuman militsiya rahbari yangi familiyasini bilmayman t rahbarligiga u keldi meni to'rtta <laughs> beshta milisiyalar bilan mahalla komi bilan birga keldi ha meni uyimga kelib sharoitimni ko'rdim men aytdim holatimni ha ularga manaqa hozir oliy sudga men ariza yozaman hali ishimiz hal bo'lgani yo'q hal bo'lmasa ham bular <laughs> hozir muna qilib uy qurishga ruju qo'yyapti buni oldini olib to'xtatib turish kerak noqonuniy ravishda bo'lyapti yagona hujjat yo'q kadastrda hujjat yo'q sudni qarori yo'q u ajrimini chiqarma uy solsin degan bir ko'rsatgan hujjati yo'q shunga asosan buna qilyapti desam ha bo'pti uchastkavoy militsiya xolboyev ruhmonbekka aytdiki bularni to'lovini ertaga olib borasan dedi agar qonunga qo'lyossonmasa dedi o'n besh yinga qamataman dedi bular qurilish qilishga haqqi yo'q qilmay tursin tayyorlab qo'y deb men bularni adabini beraman dedi bo'pti dedi man yo'q u ketgandan keyin bular battar kuchayib ketdi mana bito qo'ygan bo'lsa hozir uyini ko'tarib blogo'sh bilan urib ko'tarib qo'ydi hayronman bularga bularni gapi o'tadimi o'tmaydimi kimni aldaydi hayronman bu militsiya xodimlari xalqni aldab kelaveraman militsiyaga xalq ishonmay qo'ydi prokuraturaga ham ishonmayd hokimiyatga ishnmay qo'ydi bular hammasi aldayapti beryapti ustidan chiqmayapti